Yaxşı dəm aldınızmı buvucan? Ha, xuda qüşkür. Mənə alin. Ukeyni uyğatmadın mı kızım? Turmasa gəmiş. Rosa çerçe gəmiş. Ha, nümə qılıp çerçepti? Ha? Burar da iş kımasa. Hı? Keçe şu düzeyiz tun yarımdaki gən. Yana kuzları kızar gəmi. Ay. Nümə buldu desem? Bolar bilan hazillashuvdik deydi. Shu bolachi meni ajalimdan 5 kun oldin o'ldirmoqchi. Hmm. Juda ham yurishlari ko'payib ketdi. Hmm, to'g'ri aytasiz bu jon. Assalomu alaykum, bu yaxshi dam oldingizmi? Va alaykum assalom. Ha, tuni bilan qayerlarda yurding? Ha? Ma. Buvi, ertalabdan boshlama, iltimos, tinchgina choy ichaylik. O'zi boshim otilib ketay deb og'riyapti. Qaragina. Suhrob, bu qanaqa muomala bo'ldi? Buvim bilan gaplashayotganingda sal o'ylab gapirgin. Bu uyda hamma aqlli. Bitta men ahmoqman. Nima qilsam ham yoqmaydi sizlarga. Ha, ahmoqsan. Demak, ahmoqsan. Qara, shuning uchun ham qo'lingni sindirib yuribsan. Xullas, seni bugun bir joyga boraman. Sen bilan jiddiy shug'ullanmasam bo'lmaydiganga o'xshayapti. Buvi, mayli men ishga boray. Bitti duo qilib bering. Bo'pti. Esanaman borib kelinglar. Amin. Alloh akbar. Aytganingiz. Mayli, yaxshi o'tiring. Mayli, bo'pti. Ol. Ichayini. Ay, xudoyim. Qalaysan? Assalomu alaykum. Ishlar qalay ketyapti? Yaxshi. Menga kassadagi pullarni ber. Aman, hammasini hisoblab bormadim. Nech pul bo'lsa ham ber hozir. Hammayli. Mana. Bo'ladi. Bo'ldi, ishingni qur. Xo'p, yaxshi boring. Jamshid. Nabiramı sen aldın gibi geldim. Şimdi bırak diş bir sen ya. Beni kuşum yetme kol yaptın ki. Hmm. Bana kur yapsam mı? Karala bedat kılıp kolunu yap sındırıp gitti. Hı. Hmm. Hop ustoz. Bırak iş çıkıp kolar. Hay Jamshid. Yaşagin bolam. O'zichi avvaldan ham men seni tuzik bola bo'lib chiqishingni bilardim. Baraka topgin bolam. Sog' bo'ling. Siz bo'lmasa bemalol uyga boravering. Xo'p. Men o'zim nevarangiz bilan bemalol gaplashib tushuntiraman hamma narsani. Rahmat. Rahmat Jamshid. Xush kelibsizlar. Rahmat. Endi bu yog'i o'ziga bog'liq. Biz qo'limizdan kelganini qilamiz. Ha. İyi, qalaysiz? Yaxshimisiz? Charchamadingizmi? Ha, o'zi sizni ko'rganim yaxshi bo'ldi. Ozoda, men aytgan ish nima bo'ldi? Qachon uyingizga uyimdagilarni yuboray? Birinchidan men sizga ozoda emasman. Ozoda opa deng. Men sizdan kattaman, bilasiz sulton. Menga buna ahamiyati yo'q. Bilasiz.
Sizde ko'nglim bor. Anchadan beri ortingizdan yurumman. Endi yalintirish ishi ham yaxshi emas. Bo'ldi qiling, iltimos. Ishimga xalal bermang. Ha, eshitishimcha dadangiz katta qarzga botib qoptilarmi? Qochib yurganmish. Agar taklifimga rozi bo'lsangiz, hamma qarzlaringizdan qutulib ketardingiz. Bemalol yashaysizlar. Hech kim bezovta qilmaydi. Uyatsiz. Meni qiyin vaziyatimdan foydalanmoqchimisan? Meni tinch qo'y. Ko'zimga ko'rinmagin. O'zicha nos qiladi yana. Bollarimdan qolgan navarlarimni o'z panohingda asragin Allohim. Ozoda mana o'z yo'lini topib ketdi, mayli. Lekin Suhrobni qanday tarbiyalasam bo'ladi? Biror bemani ish qilib qo'yib, yomon bolalarga qo'shilsa nima qilaman? Ertaga ota-onasi kelsa, nima deb javob beraman? Voy, bu bola nima qilsam bo'larkin, nima qilsam? Assalomu alaykum, bu, yaxshimisiz? Keldingmi? Ha, keldim. Xo'sh, ishlaring qalay? Jamshid aka o'rgatayotgan ishlarini o'rganyapsanmi? A? Buvi, men boshqa bormayman u yerga. Oddiy sotuvchi bo'lib yuramanmi? Bo'lasan. Bo'lasan. Jamshid aka nima desa, shuni qilasan, tushundingmi? Farrosh bo'l desa, farrosh ham bo'lasan. Buni qiyidishlaringni ko'cha xandon uy zindon qilmishlaringni yo'qotgin, tushundingmi? Voy bolam, axir kelajakda bir oila boshlig'i bo'lishim kerak-ku, erkak kishi bo'lib. O'sha katta bo'lsam ishlayman unda, buvi. Bo'ldi. Bor, yo'qol, ko'zimdan yo'qol. Endi ko'chada daydib yurishlaringni ham yo'qot. Boshqacha gaplashmasam bo'lmaydiganga o'xshaydi bu bola bilan. Tovarimiz juda ham yaxshi. Hozir kiyadigan mavsum. Akamga tushadi. Ancha yaxshi variant. O'zimiz ham kafolat beramiz. Menga yoqdi. Pulini kassaga beramanmi? Yo, pulini menga berasiz. Kassaga borsiz, tezda o'ra berishadi. Mana. Rahmat. Orto, charchamadingmi? Shuncha ish turganda charchab bo'ladimi? To'g'ri. Orto, xullas, boya bitta narsa ko'rib qoldim-da. Qanaqa? Nima, pulni ajratib, ikkita cho'ntagingga solding? Yo, kassadan uxlatyapsanmi? Yo, sen adashib ko'rgansan. U mani o'zimni pulim edi. Aldamagin, Orto. O'z ko'zlarim bilan ko'rdim-ku. Sen kassadan pul olding. Sen kassadan o'g'irlading pulni. O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Unaqa emas. O'g'riga chiqarayotgan bo'lsang, bunga sani isboting ham yo'q. Yo'q, hozir Jamshid akaga aytaman, isbotlab beradi. Qara. To'g'ri, men shuna qildim. Endi qara. Baribir erkak ishsan, ko'chada yurishing bor, og'ayin o'rtoqlaring bilan. Pul ketadida baribir, o'zing bilasan, oylik ham kam. Boshqa iloji ham yo'q edi. Xolasang, senga ozgina do'li ajratib turaman. Yo'g'e? Hazillashmayman, o'rto. Kelishdi, o'rto. Faqat o'rto, mayda-chuyda bo'lib ketmasin.
Bo'ldi. Sen ham o'zimizdan ekansan u, ha? Ha, endi. Qo'ysang-chi. Jamshidaki, sizga aytgandim-ku, ish boshqaruvchimiz. Sizga uylanaman, uyimdagilarni jo'nataman deb hech xola jonimga qo'ymayapti. Bugun ancha muncha shanimga to'g'ri kelmaydigan gaplarni gapirdi. Yo, men ishdan bo'shashim kerak, yoki uni bo'shating. Ammo sultoni. Rosa haddidan oshyapti-da shu bola. U bola bilan teng bo'lmaydisam, o'rnini topa olmayapti shekilli. Men o'zim gaplashaman. Sen xavotir olmagin. Hali yoningga yaqin kela olmaydigan bo'ladi. Yana urib, u bu narsa qilib qo'ymang. Ammo Ozoda, sen ishingni qilib yurgin, menga qo'y ber. Bu kim Nurganni ko'rganmisan? Bo'lgan ish bo'pti. Nimadir qilish kerak u hozir. Biror yo'lni qidirib topaman-da endi. Aytgancha o'keng qalay. Biror o'zgarish bormi? Bilmadim. Menga sezilmadi lekin. Bo'pti. Sen ishinga borib o'rgin, o'zim hal qilaman hammasini. Xo'p bo'ladi. Obbo sultoni. Shunaqa qilib katta bo'lib qolsan-da, ha? Assalomu alaykum. Qo'rqib ketdingmi? Bu yoqqa kel. Tike bu yoqqa. Yarim kechasi nima qilib yuribsan deydim, a? Bu yoqqa kel deyapman senga. Kel. Qani, o'tirchi bu yoqqa. Ey bola. Yarim kechasi nima qilib yuribsan? A? Qachongacha bunaqa yurasan? Ha, endi bu men ham yosh bola emasman-u. Ha, katta yigit bo'lib qoldingizmi? A? Qanbaqa kechib? Chekdingmi? Yo'q, bu qanaqa chekaman? Rostini ayt. Qara bola. Oxiri voy bo'ladi. Seni ogohlantiryapman. Tushunyapsanmi? Keyingi gal yana shunaqa ish qilsang, oxiri yomon bo'ladi. Kechirmayman seni. Tushundingmi? Bu ha deb tergashingiz, jonim yetib ketdi. Mana insonga o'xshab yashay. Shunaqami? Mana boshqa o'rtoqlarim bu ish tergamaydi. Nega siz aynan meni tergavorasiz? Katta yigit bo'lib qoldingizmi hali? A? Tur yo'qol. Yo'qol ko'zimdan. Katta yigit bo'lmay qolgin sen. Qurib ketmagir. Menga qara xotin. Joningga tegib ketmadimi bunaqa yashash? Iya. Nima qildingiz? Men ataylab qilyapmanmi? Ovozingni ko'tarma. Hamma gap o'zi senda. Nima qildim men? Agar akamga pul bering deb ko'ndirmaganingda, bu kunlarga tushmagan bo'lardik. Men sizga bering dedimmi? Ovozingni ko'tarma menga. O'zi
Men ahmoq seni gapinga kirib. O'zing ham oilang ham bir tiyin ekansan. Meni onamga, oilamga til tekkizma. Qo'lingni ko'tarma menga. Til tekkizma. Gap qaytarma menga. Ey. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, Sultonboy. Ja, o'zgarishlar katta-yu, ha? Yo'q, nega aka? Hammasi joyida. Eshitdim. Menga qara. Bosar tusaringni bilmayapsan. Sen bu yerda ishlash uchun kelganmisan? Ishlashga kelganman, aka, o'zingiz bilasiz-ku. O'zim bilaman. Bilaman deb o'ylardim. Lekin sen nima qilib yuribsan? Hech nima qilmadim, aka, siz aytgan ishlarning hammasini qilib yuribman. Men aytgan ishlarning hammasini qilyapsanmi? Ha? Gap yo'q lekin. Ozodaga gap otishni ham men aytganmidim? Haligi qara. Sen uni hech kimi yo'q deb o'ylayapsanmi? U haddini bilgan. Bu yerda sen ishchisan, tushundingmi? Xohlagan paytim shundoq ketingga tepib haydab yuborishim mumkin. Esingdan chiqmasin. Qadamingni bilib bosmasang, o'zingga juda ham yomon bo'ladi. Esingdan chiqmasin. Senga 3 kun muhlat. O'zingni to'g'irlasang to'g'irlagin. Bo'lmasa ertaga ota-onasi seni emas, meni boshimga keladi, tushundingmi? Xo'p bo'ladi. Chunki uni uydagilari meni qo'limga olib kelib topshirgan, tushunding? Ular seni tanimaydi. Ana u Jamshid qo'lida ishlayotgandi. Ishkal bo'pti o'sha yerda deydi. Keraymi senga shu? Yo'q, menga kerak emas. Lekin nima lekin? Men uni rostdan ham yaxshi ko'raman. Undan ko'ra Tursun pul topishni o'rgangan, tushundingmi? O'zi ishingni to'g'ri qila olmaysan-u, bitta qizni qanaqa eplaysan san? Sen olding ishingni to'g'ri qilishni o'rgangan, tushundingmi? Mana bu. Mana bu yerni qaragin. Do'konning ahvolini. Nima qilyapsanlar bolalar bilan kuni bo'yi? Siz aytgan ish qilyapmiz. Nega savdo yo'q bo'lmasa? Ishlasang to'g'ri to'g'ri ishlagin. Xo'p, men senga yana aytayapman. Senga 3 kun muhlat. Do'konni ham, o'zingni ham to'g'irlagan. Xo'p aka. Oxiriga ogohlantirishim. Xo'p. Yaxshi boring. O'zim bilardim. Xo'jayin bo'lganimda. O'rgildim sandiqqa boshliqdan. Ozoda?
Labbay buvijon. Sen meni tillalarimga tegmadingmi? Yo'q, buvijon. Joyda yo'q-ku. Voy. Qanaqasiga? Bilmadim. Lekin qachondan beri bo'm-bo'sh idishlarim. O'sha joyga qo'yganmidingiz? O'sha o'zini joyi bor. Qutichamda turardi. Qanaqasiga yo'q bo'lishi mumkin? Qizim. Qachondan beri ukayni o'zini tutishlari juda ham o'zgarib qoldi. Qayerdandir pullari paydo bo'ldi. Yarim kechasi keladigan bo'lib qoldi. Menimcha shu ukang yomon yo'lga kirganga o'xshaydi. Sen unga pul bermaganmiding? Yo'q, bu jon so'rayotgani ham yo'q pul mendan. Yo'q. Buni surishtirish kerak. Ishxonasiga borib surishtirishim kerak. So'rab ko'ray-chi. U yerda nima gap ekan? Bo'pti, qizim, bor, ishingga bor. Bu jon, mayli, charchamang. Bo'pti. Vay, xudoyim. Hoca Akbar, belki. Hozir. Kassadan o'g'irlagan pullaringni qachon qaytarib berasan? Hozir menga pul juda ham zarurdi. Muammolarimni o'zing ham bilasan-ku. Qaytaraman. Ertaga Jamshidaka so'rab qolsalar, men nima deb javob beraman ularga? Bir amallab turgin. Agar 2 kun ichida kassani to'g'irlab qo'ymasang, men sen bu pulni o'g'irlayotganingni aytib beraman. He, menga qara. Agar aytsang, o'zi ham sherik edi. Yaxshigina pul to'lamaganim uchun meni sotib berdi deyman. Ketsam, bilib qo'y. Sen ham oyog'ingni tortib ketaman. Hayvon. Vay, qayma. Lekin maza qilib o'tirdi-ya o'rto. Gap bo'lishi mumkin emas. Menga qaragin o'rto. Keyin safar bundan ham maza qilib o'tiramiz o'rto. O'rto, mayli gaplashamiz. Mayli. Har doimgidek bu jonim yana postida turibdi-kanda. Ha, bu jon. Hali ishlamaysizmi? Ishlaymi? Nega qara? Voy. Nima kechasan? Nima qilding? Nima qilib qo'yding? Nega kechasan? O'ldiraman seni, o'ldiraman. Bolalarim o'ldirib, ichadigan bo'ldim. Bolalar bujon. Bujon bo'ldi qiling, iltimos. Tur. Tur. Voy, qanaqa bo'lasan, ha? Kim senga o'rgatdi buni? Ha? Bujon bo'ldi. Qanaqa yo'llarga kirib ketyapsan, san bola? Uyingdan o'g'irlab borib ichyapsanmi, ha? Voy, xudoyim, qandoq boshimga bitgan balo bo'ldi bu. Bo'ldi, bujon. Yo'qol ko'zimdan. Bujon, urmang. Yo'qol ko'zimdan. Bo'ldi, bujon. Keling, o'tiring. Voy, jonim. Bor, yo'qollaring. Tur o'rningdan. Nimaga ichasan? Ahmoq.
Jamshid, men senden bir narsani so'ramoqchiydim. Endi noqlayku, lekin so'ramasam ham bo'lmaydi. Bemalol, bemalol. Suhrobga necha pul oylik beryapsan? Hozircha ishlarni o'rganyapti. 1,5 milloncha chiqarib turibman. Agar yaxshiroq pul bergin desangiz, azgina qo'shaman siz uchun. Yo'q. Unaqa demoqchi emasman. Agar u 1,5 million oylik olsa, har kuni 300-400 minglik xarajat qilyapti. Bu pulni qayoqdan topayotganiga hayronman. Qo'lida allam malo telefon bo'lsa, har ikki kunda yangi kiyimlar olyaptimi? Shunaqa deng. Hech e'tibor bermagan ekanman. Bo'lmasa, men o'zim shaxsan kuzatuvga olaman. Voy. Lekin bizning yigitlarimiz unaqa xarajat qilishmaydi, unaqa pul topishmaydi. Balki ishdan keyin biror ish qilayotgandir. Voy. Yo'q, ha. Mayli. Men uzr. Seni ham ovora qildim ma, bolam. Ayyo, hammasi joyida. Kelib turing shunaqa. Rahmat. Xush kelibsiz. Rahmat. Yaxshi boring. Kassadagi pullar oxirgi paytlar hisob-kitobga umuman to'g'ri kelmayapti. Nima? Bolalar kassadan pul o'g'irlashyaptimikan? Hech unaqa odatlari yo'q edi-ku. Alo, Ziyoda? Alo, labbe jamchidagi. Ofisga chiq, ish bor. Xo'p, bo'ladi. Tez bo'l. Xo'p. Qachongacha bunaqa yashamoqchisizlar? A? Bo'ldi endi. Qaytinglar uyga. Yetar shunchalik yurganlaring. Ona. Qiynamang men. Ataylab qilayotganim yo'q-ku. Ko'chaga ham chiqa olmayapman. Yaxshisi. Siz ham ko'rgani kelmang. Orqamizdan kuzatayotgan bo'lishi mumkin. Axir men ham bolalarimni sog'indim. Ey, nimalarni boshlab yuribsanlar? U yoqda o'g'ling suhrob kuydiryapti, bu yoqda sizlar. Ey, qaysi birlaringga qarashga ulgurishim kerak men? A? Ona, iltimos. Kechiring faqat. Ey. Kechiring, kechiring degan so'zlaringdan men juda ham charchadim. Shu ham hayot bo'ldimi? Oyjon, bir choy ichib oling, o'zingizga kelib olasiz. Men bir choy qo'yib kelay. Tovba. Voy. O'zingizga kelib olasizmish. Oya, xafa bo'lmang-u. Boshqa kelmang. Lekin bu gapni aytish menga ham oson emas. Tovba. Bo'pti. Umuman kelmayman. Xo'pmi? Oyi. Menga qara. Xullas gapni qisqa qilaman.
Kassadan kim pul o'g'irlayapti? Kassadan? Jamshid aka, men bilmayman. Menimcha hech kim o'g'irlayotgani yo'q kassadan pul. Yana qaytaraman senga. Kim kassadan pul o'g'irlayapti? Bollarni birortasimi yoki senmi? Top berasanmi yoki o'zim hammani haydab yuboraymi ishdan? To'g'risini aytsam, Hojikbar, bir ikki olganini ko'rdim kassadan pul. Nima sen uni sherigimisan? Yo pulni birga ishlayapsizlarmi? Yo'q. Yo'q. Nimaga aytmaysan bo'lmasam? Jamshid aka, men sezib qoldim qanday o'yotganini. Isbotim yo'q edi-da, aytdim sizga. Bor. Ko'zimga ko'rinmagan, keyin gaplashamiz. Jamshid aka, iltimos faqat ishdan haydamang mana. Menga qara, bor ishinga bor, ko'zimga ko'rinma. Xo'p bo'ladi. Nima bo'lyapti ularga? Jamshid. Xo'p Jamshid aka, unda hoziroq ishga kirishaman. Sen boravergin, men keyinroq yetib boraman. Xo'p bo'ladi. Ota-ona dunyodan ketsa, huvullab qolarkan hatto uy ham. Nahotki bu dunyo beshafqat ekan. Qinchdan yuraklar larzaga kelar. Qani? Qani meni otam? Qani meni onam? Go'yoki ularni qaytib ko'rmaydigandekman. Yo'q. Yo'q, yo'q. Nimalar deyapman? Sog'inganimdan nima deyotganimni ham bilmayapman. Sizlarni juda ham sog'inib ketdim. Dedajon. Oyijon. Juda ham sog'indim. Ey yaratgan egam. Ota-onamni o'zing panohingda asra. Ular senga omonat. Qizim, endi bir muddat shu yerda yashab turasizlar. Sen kattasan. Ukangga ko'z quloq bo'lgin. Buvingni aytganini qilinglar. Nima qilsam ham qarzlarimni yopa olmayapman. Hammasi izga tushib ketgandan keyin qaytaman. Unga qadar gaplasha olmasligimiz ham mumkin. Dada, oyi. Ketishlari shartmi? Mana men ishlayapman-ku. Bir amallab to'larmiz. Eh, qizim. Agar seni puling bilan to'lanadigan qarz bo'lganda, hamma qarzimizni birga uzardik, ketmasdik. Qizim, bu eng yaqin do'stimni uyi. Uyni yaxshi tutinglar, ozoda tutinglar. Xo'p, dadajon. Biz kelganimizdan keyin qaytaramiz uyni. Mayli, bo'lmasa biz ketdik. Qizim, oyijon, ukangga yaxshilab qaragin. Iltimos, bolam. Oyijon, o'zingizni ehtiyot qiling. Qizim. Ehtiyot bo'linglar, dadajon. Seni rosa ham yaxshi ko'raman.
ukan senga omonat. Seni Allohga omonat qildim. Yaxshi qolgan. Mayli qizim. Ehtiyot qilinglar o'zingizlar. Yaxshi o'tiringlar. Yaxshi o'tiringlar. Yaxshi boringlar. Xo'p, mayli. Endi nima qilsam bo'ladi? Ota-onam bizni deb shuncha muammolarga duch keldi. Bizni deb qarzga botib ketishdi. Ey Xudo. O'zing sabr ber. O'zing sabr ber, Allohim. Ota-onamni o'z panohingda asra. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Assalomu alaykum. Tushunmisiz, charchamayapsizmi? Suhrob, kim bo'ldi? A, Suhrobmi? Hozir. Suhrob? Hozir. Suhrob. Assalomu alaykum. Siz Suhrobmisiz? Ha, menman. Charchamayapsizmi? Men jinoyat qidiruv bo'limidan Sardor Mahkamovman. Xo'p. Men bilan idoraga borishingiz kerak. Nega? Nima aybim bor? Sen o'g'irlik qilgansan. Ustingdan shikoyat xati tushgan. Kamida 5 yildan 10 yilgacha qamalasan, bilasanmi shuni? Sen ustingdan bular shikoyat qilganlar. Voy, Jamshid aka. Kechiring aka, men qamalish xohlamayman. Ota-onamning ko'ziga qanday qarayman keyin? Endi men bilmadim. O'g'irlik qilishdan oldin o'ylash kerak edi. Iltimos aka, hamma pullar, hamma narsani joy qaytaraman. Faqat meni qamatmang aka. Mayli siz. Hozircha tinch qo'yavering. Biz o'zimiz gaplashib qo'yamiz. Mayli bo'lmasam gaplashamiz. Tashqarida bo'laman. Menga qara Suhrob. Sen opang, ota-onang, buying, shuncha odam seni odam qilaman deb harakat qilyapti. Bilaman, hozir sizlarga oson emas. Lekin bu degani har kuni o'g'irlik qilish kerak degani emas-ku. Menga aytmaysanmi pul kerak deb? Hamma narsaga odam halol o'zini peshona terisi bilan yetishi kerak. Menga qara. Bu xatoyini boshqa takrorlamagin. Agar yana bir marta bo'ladigan bo'lsa, keyin men sen bilan boshqacha gaplashaman. Nima bo'lyapti o'zimizga? Biz shunaqa oilamidik. Ayolimni ham to'g'risi bekorga xafa qildim. Aslida hamma xato menda. Shu biznesga boshimni tiqmasam bo'lardi-ku. Shu biznesni qilmasam ham tinchgina yashab yurgandik-ku. O'zimga o'zim sotib oldim. O'shanga aytarkanda, o'zing pishirgan osh o'zing yeysan deb. Ha, mayli. Bu yo'q taqdirdan. Voy dadasi. Ha? Kimdir mana buni eshik tagiga tashab ketibdi. Nima bu? Bilmadim. Bilmasam pulga o'xshayapti. Voy! Pul pulku? Shuncha pul. Voy toba. Toba. Kim tashlab ketgan bo'lishi mumkin? Bilmadim dadasi, bilmasam. Onasi? Ha?
Menimcha bu pulni akang tashlab ketgan. Voy. Yonimizga kirib, o'zi berishga uyalgan. Mayli. Mayli, nima bo'lsa ham, hammasi yaxshilikka. Endi nima bo'lsa ham, uyimizga qaytamiz. Qarzlarimizdan qutulamiz. Aytganingiz kelsin, dadasi. Men rosa xursam bo'ldi. Sizni oldingizda yuzim yorug' bo'ldi. Qani birinchi bir sanab ko'raylikchi. Akangga insof bergandir. Voy, qarzlarimizga yetarkan dadasi. Voy, dadasi, sizni oldingizda xijolat deydim. Yuzim yorug' bo'ldi. Shunisiga xursand bo'ldim, dadasi. Akangga insof bergani rost bo'lsin. Voy, rosa xursand bo'ldim. Qizim, o'kay turdimi? Yo'q, hali turmadi. Voy, bor uyg'at, ishga kech qoladi. Xo'p, hozir. Voy, bujon, men turganman. Assalomu alaykum. Yaxshi tong otdingmi? Voy, qayoqdan chiqdi, a? Ha, endi. Ha, bujon, bugundan men o'zgardim. Shuni qarang-a. Voy, bor qarachi, kim ekan? Voy, assalomu alaykum adajon. Yaxshimisiz? Voy, oyijon. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Voy, yaxshi keldinglar. Assalomu alaykum, ona. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ketay, yaxshimisiz? Voy, o'zingizlar. Oyijon, assalomu alaykum. Ishlaringiz yaxshimisiz? Ya qanaqasiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Tuzingmisizlar? Qizim, yaxshimisan? Yaxshi. Onajonim, yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi bo'ldinglarmi? Yaxshi. Voy, oyijon, voy bolalarim, sizlarni sog'indik. Sizlarni sog'indik. Voy. Rosa sog'indik. Hammasi ortda qoldi, oyijon. Voy, ilohim aytganingizsin, ey bolam. Voy, rosa sog'indim, bolam. Sizlarni rosa sog'indik. Qizim, rosa sog'indik sizlarni. Oyijon, sizni ham rosa sog'indim. O'rgilib ketay. Hammasi ortda qoldi. Mayli. Yuringlar, o'tiramiz. Kiraveringlar, men yuklarni olaman. Yuringlar. Kelinglar, kelinglar.